الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun zikr qiladigan sahobalardan eng birinchisining nomi Hazrat Ubayd ibn Zayd Ansoridir. U Banu Ajlon qabilasidan bo'lgan, Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etgan. Hazrat Muoz ibn Rafo o'z otasidan shunday rivoyat qiladi. Otim deydi, men o'z birodarim Hazrat Xallod ibn Rafi bilan birga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sherik bo'lib, bir nimjon tuyani minib Badr tomon chiqdik. Biz bilan birga Ubayd ibn Zayd ham bor edi. Roha nomli joydan ozgina orqaroqda bo'lgan Burid degan joyda yetib borganimizda bizning tuyamiz cho'kkalab oldi. Bu voqea oldin ham bir joyda bayon etilgan. Tuyamiz cho'kkalab olganida shunday duo qilib, ey Alloh, agar biz Madinaga yetib borsak, bu tuyani qurbonlikka berib yuboramiz deb Alloh taolaga va'da berdik. Shu vaziyatda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yonimizdan o'tdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam bizdan nima bo'ldi deya so'radilar. Biz to'liq voqeani aytib berdik. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yonimizda to'xtab qoldilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tahorat oldilar. Qolgan suvga o'z muborak so'laklarini qo'shdilar. So'ngra Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buyruqlariga binoan biz tuyaning og'zini ochdik. U zot sallallohu alayhi vasallam uning og'ziga biroz suv sepdilar. So'ngra uning boshiga, bo'yniga, yelkasiga, o'rkachiga, beliga va dumiga biroz suv sepdilar. So'ngra u zot sallallohu alayhi vasallam, ey Alloh, Rafi va Xallodni unga mindirib olib borgin deb duo qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ketib qolganlarida biz ham ketish uchun tayyor bo'ldik. Biz yo'lga tushdik. Hattoki Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Mansar degan joyda yetib oldik. Bizning tuyamiz karvonning eng oldida edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizni ko'rib tabassum qildilar. Biz yuraverdik, hattoki Badrga yetib bordik. Badrdan qaytganimizda tuyamiz Musalla nomli joyda cho'kilib oldi. Shunda birodarim uni so'yib, go'shtini sadaqa qilib tarqatdi. Bu voqeada Hazrat Ubayd ibn Zayd ular bilan birga edi. Yana bir sahoba Hazrat Zohir ibn Harom al-Ashja'i edi. Bu sahoba ham Badr g'azotida ishtirok etgan. Ashja qabilasidan bo'lgan. Badr g'azotida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Anas ibn Malik rivoyat qilib shunday deydi: bu sahoba Badavi, ya'ni qishloqda istiqomat qiluvchi edi. Uning nomi Zohir edi. U Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uchun qishloq mahsulotlarini olib kelar edi. U qaytganda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga ko'p sovg'a salomlarni berib jo'natar edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam inna zohiran badiyatuna va nahnu haziruhu deb marhamat qildilar. Ya'ni Zohir bizning qishloqlik do'stimizdir, biz esa shaharlik do'stidirmiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni yaxshi ko'rar edilar. Hazrat Zohir unchalik xushbichim kishi emas edi. Bir kuni Hazrat Zohir bozorda narsalarni sotayotganda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning yoniga kelib, uni orqa tomondan quchoqlab oldilar. Bu voqea rivoyatda shunday zikr qilingan:
payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning orqasidan kelib uning ko'zlarini qo'llari bilan bekitib oldilar. Hazrat Zohir huzur sallallohu alayhi vasallamni ko'ra olmayotgan edi. U kim ekanligini so'radi. U biroz o'girilib qarab payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni tanib oldi. Ya'ni biroz o'girilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ekanliklarini bilib olgan bo'lsa kerak. Bu narsani bilgandan so'ng u belini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muborak ko'kraklari bilan ishqalay boshladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hazillashib, bu qo'lni kim sotib oladi deya boshladilar. Hazrat Zohir dedi: "Ya Rasululloh, bu ziyonli savdodir. Meni kim ham sotib oladi ya?" Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Alloh taolo nazdida siz ziyonli savdo emassiz. Alloh taolo nazdida siz o'ta qimmatlisiz" dedilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ushbu ham dardlik voqealarini bir joyda bayon etganlar. U zot radhiyallohu taala anhu deydilar: "Shuningdek bir marotaba payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bozorda ketayotgan edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bozorda bir sahobani ko'rdilar. U xushbichim emas edi. Qattiq jazirmada yuk tashib yurar edi. Uning butun badani ter hamda chang bilan burkangan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam indamay uning orqasidan borib, xuddi yosh bolalar bir-birining ko'zlarini qo'llari bilan yumib, u kishining qo'llari va uslubdan uning ko'zini kim bekitganligini bilib olishini xohlagani kabi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam indamay uning ko'zlarini yumib oldilar. Hazrat Zohir u zot sallallohu alayhi vasallamning muloyim qo'llarini paypaslab payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ekanlarini bilib olib, muhabbat jo'shqinligida ter bilan burkangan badanini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kiyimlari bilan ishqalay boshladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tabassum qilib turdilar. Nihoyat dedilar: "Menda bir qul bor. Bunga birorta xaridor bormi?" U dedi: "Ya Rasululloh, dunyoda meni kim ham sotib oladi?" U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Bunday demang. Alloh taolo huzurida siz o'ta qimmatlisiz. Demak, bu kishilar ajoyib turli muhabbat fayz barakalarini topganlar." Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bir marta dedilar: "Inna likulli haziratin badiyatan va badiyatu ali Muhammadin Zohir ibnul Haram." Ya'ni har bir shaharlik kishining aloqador qishloqlik biron bir kishisi bo'ladi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam oila a'zolarining qishloqlik aloqador kishisi Zohir ibn Haromdir. Zohir ibn Harom keyinchalik Kufaga ko'chib ketgan edi. Men zikr qiladigan yana bir sahoba Hazrat Zayd ibn Xattobdir. U Hazrat Umar radhiyallohu taala anhuning akasi edi. Bu sahoba Hazrat Umarning islom qabul qilishlaridan oldin musulmon bo'lgan edi. U dastlabki hijrat qilguvchilardan edi. Bu sahoba Badr, Uhud, Xandaq, Hudaybiya, Rizvon bayti hamda qolgan barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u hamda Hazrat Mu'on ibn Adi o'rtasida birodarchilikni tuzgan edilar. Bu ikkala sahoba Yamama jangida shahid bo'ldilar. Uhud g'azoti kuni sabutumni siz kiyib oling deb aytgan edilar. Hazrat Zayd biroz vaqtga kiyib jang paytida yana yechib qo'ydi. Hazrat Umar sabutni yechish sababini so'raganlarida Hazrat Zayd shunday dedi: "Men ham siz tilaydigan shahidlikni orzu qilaman." So'ngra ikkalasi sabutni tashlab qo'ydilar. Hazrat Zayd ibn Xattob rivoyat qilib shunday deydi: Hijjatul Vido paytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar:
o'z qullaringizga g'amxo'rlik qilinglar. O'z qullaringizga g'amxo'rlik qilinglar. Sizlar o'zlaringiz yeydigan narsalardan ularga yediringlar. O'zlaringiz kiyadigan kiyimlardan ularga kiydiringlar. Agar ular qandaydir xatolikka yo'l qo'ysalar va sizlar esa kechirmoqchi bo'lmasangiz, unda ey Alloh bandalari, ularni sotib yuboringlar. Ularni jazolamanglar. Yamoma jangida musulmonlar ortiga tisrilganlarida Hazrat Zayd ibn Xattob baland ovoz bilan quyidagicha duo qila boshladi. Ey Alloh, men sendan o'z sheriklarimning qochib ketgani uchun kechirim so'rayman. Musaylima Kazzob va Muhkam ibn Tufayl qilgan ishidan huzuringda bezorman. So'ngra u zot raziyallohu ta'ala anhu bayroqni mahkam tutib, dushman saflariga kirib, o'z qilich javharlarini ko'rsata boshladi, hattoki u shahid bo'ldi. Hazrat Zayd shahid bo'lganda Hazrat Umar raziyallohu ta'ala anhu dedilar: Alloh taolo Zaydga rahim qilsin. Mening birodarim ikki ezgulik bo'yicha mendan o'zib ketdi. Ya'ni u islomni ham mendan oldin qabul qildi va mendan oldin shahid ham bo'ldi. Yana bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Umar Mutammim ibn Nuvayraning o'z birodarini eslab, marsiya aytayotganini eshitib, shunday dedilar: Agar men ham sizday chiroyli she'rlarni aytishni bilganimda, siz o'z birodaringiz uchun she'rlar aytganingizdek, o'z birodarim Zayd uchun she'rlar aytar edim. Shunda Mutammim ibn Nuvayra dedi: Agar mening birodarim ham sizning birodaringizdek bu olamdan o'tganda edi, men hech g'am alam qilmasdim. Buni eshitib Hazrat Umar dedilar: Bugungi kungacha siz bildirgan ta'ziyadek hech kim menga ta'ziya bildirmagan. Bu voqea to'g'risida yana bir batafsil rivoyat uchraydi. Hazrat Umar Hazrat Mutammim ibn Nuvayraga: Siz o'z birodaringiz uchun qanchalik qayg'u va alamni sezmoqdasiz dedilar. U sahoba o'zining bir ko'ziga ishora qilib, bu ko'z o'sha qayg'uda zoya bo'lib ketgan. Men o'zim sog'lim ko'zim bilan shu qadar yig'ladimki, zoya bo'lib ketgan ko'zim ham yig'lashda unga yordam berdi. Hazrat Umar raziyallohu ta'ala anhu dedilar: Bu shu darajadagi shiddatli g'am alamdirki, hech kim o'ziga biron bir yaqin kishisining o'limi uchun bunchalik g'am alam qilmagan bo'lsa kerak. Hazrat Umar raziyallohu ta'ala anhu yana dedilar: Alloh taolo Zayd ibn Xattobga rahim qilsin. Mening she'r aytishga kuchim yetganida, men ham albatta o'z birodarim Zayd uchun, siz o'z birodaringiz uchun yig'laganingizdek yig'lardim. Hazrat Mutammim dedi: Ey Amirul Mo'minin, agar mening birodarim Yamoma jangida birodaringiz shahid bo'lganidek shahid bo'lganda edi, men u uchun hech yig'lamasdim. Bu gap Hazrat Umar raziyallohu ta'ala anhuning qalbiga ta'sir qildi. U zot o'z birodari tomonidan xotirjam bo'ldilar. Hazrat Umar raziyallohu ta'ala anhu o'z birodaridan ayrilishidan qattiq qayg'udaydilar. U zot sabo esganda menga Zaydning xushbo'yi hidi keladi derdilar. Musaylima Kazzob sheriklaridan Rajjal ibn Anfa Hazrat Zayd ibn Xattob qo'lidan o'ldirilgan. Yana bir rivoyatga ko'ra, Rajjal ibn Anfaning nomi Nihor deb ham qayd etiladi. Bu kishi islomni qabul qilib, hijrat qilgan va Qur'onni yodlagan kishi edi. So'ngra Musaylima bilan qo'shilib ketgan. Shu sababdan doimo oqibat xayrli bo'lishi uchun duo so'rab turish lozim. U Musaylimaga dedi: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan u zot sizni payg'ambarlikka sherik qilib olganlarini eshitganman dedi. Bu sinov Banu Hunayfa uchun eng katta sinov edi. Hazrat Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qilib deydi: Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida bir delegatsiya bilan o'tirgan edim.
biz bilan Rajjal ibn Anfa ham bor edi. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: sizlardan bir kishining oziq tishi Uhud tog'iga teng olovda bo'ladi, ya'ni u kishi olovda bo'ladi va bir qavmni adashtiradi. Men va Rajjal ibn Anfa qoldik. Hattoki Rajjal ibn Anfa Musaylima ibn Kazzob bilan chiqib uning payg'ambarligiga guvohlik berdi. Rajjal ibn Anfa Yamama jangida qatl etildi va Zayd ibn Xattob uni qatl etgan. Zayd ibn Xattobni Abu Maryam al-Hanafi shahid etgan edi. Abu Maryam islomni qabul qilgandan so'ng Hazrat Umar bir marta unga shunday dedilar: siz Zaydni shahid etganmisiz? U Hazrat Umarga dedi: ey Amirul Mo'minin, Alloh taolo Hazrat Zaydga mening qo'limdan hurmat ehtirom ato etdi va meni uning qo'lidan rasvo etmadi. Hazrat Umar Abu Maryamga dedilar: sizning fikringizcha Yamama jangi kuni musulmonlar sizlarning qancha kishini qatl etgan edilar? Abu Maryam dedi: 1400 yoki undan biroz ko'proq. Hazrat Umar dedilar: besal qatl, ya'ni qatl etilgan kishilar naqadar yomon kishilardir. Abu Maryam dedi: barcha maqtovlar meni omon qoldirgan Alloh uchundir. Hattoki men Alloh taolo o'z payg'ambari va musulmonlar uchun yoqtirgan diniga qaytdim. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu Abu Maryamning bu so'zidan quvondilar. Abu Maryam keyinchalik Basrada qozi bo'lib ham ishladi. Yana bir sahoba Hazrat Ubada ibn Xashxoshdir. Vaqidi Hazrat Ubada ibn Xashxosh nomini Abda ibn Xassos deb ham qayd etgan. Ibn Manda uning nomini Ubada ibn Xashxosh Ambari deb qayd etgan. U Bali qabilasidan bo'lib Hazrat Mayzar ibn Ziyodning amaki bachasi edi. Uning onasi tomonidan ham birodar edi. Banu Salim qabilasi bilan ittifoqdosh bo'lgan. Hazrat Ubada ibn Xashxosh Badr g'azotida ishtirok etgan. U Qays ibn Soyibni Badr g'azotida asirlikka olgan edi. Hazrat Ubada ibn Xashxosh Uhud g'azoti kuni shahid bo'ldi. U zot Hazrat Nu'man ibn Malik va Hazrat Mayzar ibn Ziyod bilan bir qabrga qo'yilgan. Men zikr qiladigan keyingi sahoba nomi Abdullah ibn Jaddir. Uning otasining nomi Jad ibn Qays edi. Kunniyati esa Abu Wahab edi. U Ansorilarning Banu Salma qabilasidan bo'lgan. Hazrat Muaz ibn Jabal onasi tomonidan ham uning birodari edi. Hazrat Abdullah ibn Jad Badr va Uhud g'azotida ishtirok etgan. Tabuk g'azoti paytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdullah ibn Jadning otasi Abu Wahabga shunday dedilar: ey Abu Wahab, siz bu safar biz bilan jang uchun chiqmaysizmi? Abu Wahab dedi: menga bormaslikka ruxsat bering va meni fitnaga solmang, men bora olmayman. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldida nihoyatda ajoyib bahona qilib shunday dedi: mening qavmim biladi, men ayollarga ishqibozman. Agar men Banu Asfar, ya'ni rumliklarning ayollariga qarasam, o'zimni tutolmayman. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam undan chetlanib, unga ruxsat berib qo'ydilar. Hazrat Abdullah ibn Jad buni eshitib o'z otasi yoniga kelib dedi: siz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gaplarini nega inkor etdingiz? Xudoga qasamki, siz Banu Salma qabilasidan eng boysiz. Bugun bu g'azotga ishtirok etish fursati bor. Siz o'zingiz ham g'azot uchun chiqmaysiz, na birovga o'z ulovingizni berasiz. U dedi: ey o'g'lim, endi bu yerda o'g'li oldida boshqacha bahona topib oldi va haqiqat ham ana shudir. Men nega bu jazirma hamda qattiq issiqda Banu Asfar tomoniga chiqayin? Allohga qasamki, men Xurboda ham o'zimni omonlikda his etmayman. Xurba Banu Salma qabilasining uylari bor joy nomi edi. U kishi rumliklardan qo'rqar edi. Qo'rqoq kishi bo'lgan. O'g'liga dedi:
men ularga qarshi jang uchun chiqamanmi? Ey o'g'lim, Allohga qasam, men zamon ahvolidan yaxshi xabardorman. Men sharoitlar qanaqa bo'lishini yaxshi bilaman. Bugun boshqachadir, ertaga boshqacha bo'ladi. Hazrat Abdulloh otasining gaplarini eshitib, qattiqroq gapirib shunday dedi: Allohga qasam, sizda munofiqlik bor. Alloh taolo albatta siz haqingizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Qur'onda oyatlar nozil qiladi. Buni barcha o'qib oladi. Alloh taolo sizning munofiqlardan bo'lganingizni oshkor etib qo'yadi. Shunda Hazrat Abdullohning otasi oyoq kiyimini yechib uning yuziga urdi. Abdulloh u yerdan otasi bilan gaplashmay ketib qoldi. Hazrat Abdullohning otasi Jad ibn Qays to'g'risida Asadul G'obada shunday yozilgan: u haqida munofiqlik gumon qilingan. U Hudaybiyada ishtirok etgan. Biroq odamlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bay'at qilganlarida u bay'atga qatnashmadi. U keyinchalik tavba qilgan edi deb aytiladi. U kishi Hazrat Usmon xalifalik davrlarida vafot etgan. Badr jangida qatnashgan yana bir sahoba Hazrat Haris ibn Aws ibn Muazdir. Bu sahoba Aws qabilasining sardori Sa'd ibn Muazning jiyani edi. Badr hamda Uhud g'azotida ishtirok etgan. U haqida u 28 yoshida Uhud g'azotida shahid bo'lgan deb aytiladi. Ammo ba'zi boshqa rivoyatlardan Uhud g'azotida shahid bo'lmaganligi to'g'risida ma'lumot bor. Hazrat Oysha radhiyallohu taolo anha rivoyat qilib deydilar: men Uhud g'azoti paytida odamlar izidan chiqqanimda Uhud ortimda yerning do'ppillagan ovozini eshitdim. O'girilib qarasam, Hazrat Sa'd ibn Muaz va uning jiyani Haris ibn Aws edi. U o'z qalqonini ko'tarib olgan edi. Bu rivoyat shu narsadan dalolat beradiki, u zot radhiyallohu taolo anhu Uhud g'azotidan so'ng ham barhayot bo'lgan. Hazrat Haris to'g'risida u Ka'b ibn Ashrafni qatl etgan kishilardan edi deb ham aytiladi. Bu hujum mobaynida u oyog'idan yaralanib qon oqa boshlagan edi. Sahobalar uni ko'tarib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga olib kelgan edilar. Ka'b ibn Ashraf Madina sardorlaridan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tuzgan ahadlarida ishtirok etgan edi. Biroq keyinchalik u kishi fitna fasod tarqatishga harakat qildi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni qatl etishga buyurdilar. Nima bo'lganda ham uni qatl etish paytida bu sahoba jarohatlangan. Umdatul Qoriga yozilgan sharhada bu voqeaning tafsilotlari bor. Unda aytilishicha, Muhammad ibn Maslama o sheriklari bilan Ka'b ibn Ashrafga hujum qilib, uni qatl etdi. Shunda uning bir sherigi Hazrat Haris ibn Awsga qilich uchi tegib, u jarohatlangan edi. Chunonchi sheriklari uni ko'tarib tezroq Madinaga yetib borishdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'ldilar. Chunonchi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Haris ibn Awsning yarasiga o'z muborak so'laklarini surkadilar. Shundan keyin u kishi og'riqni sezmay qoldi. Ka'b ibn Ashraf nega o'ldirildi? Bu voqea tafsilotlarini oldin ham bir joyda aytib bergan edim. Bu voqeaning tafsilotlarini Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib yozganlar. Men uni aytib beraman. Ularning ba'zisi o'sha gaplardir. Ka'b din jihatidan yahudi edi. Biroq naslan yahudi bo'lmay arab edi. Uning otasi Ashraf Banu Nabhan qabilasining bir hushyor hamda ta'sirli kishisi edi. U Madinaga kelgach Banu Nazir bilan aloqa o'rnatib ittifoq tuzdi. Nihoyat u kishi juda tezlik bilan o'z ta'sirini kuchaytirdi. Natijada Banu Nazir qabilasining sardori Abu Rafi ibn Abul Haqiq o'z qizini unga uzatdi. Bu qizdan Ka'b tug'ildi. U ulg'ayib o'z otasiga ko'ra ham nufuzliroq bo'ldi. Hattoki barcha arab yahudilari uni o'zlariga sardor deb tushuna boshlashdi. Ka'b nihoyatda chiroyli hamda kelishgan kishi bo'lishidan tashqari nihoyatda kuchli shoir hamda boy kishi ham edi. Doimo o'z qavmining ulamolari
hamda kishilarini moliyaviy saxovat orqali o'z qo'li ostida tutar edi. Biroq axloqiy jihatdan u kishi nihoyatda yaramas xulq atvorga ega edi. Til biriktirish va maxfiy fitna fasodlar ko'tarishda u kishi mohir edi. Fitna fasod qilishda o'zgacha malakasi bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam hijrat qilib Madinaga tashrif buyurganlarida Ka'b ibn Ashraf boshqa yahudiylar bilan birgalikda shartnoma tuzgan edi. Bu shartnoma Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hamda yahudiylar o'rtasida o'zaro tinchlik, omonlik va o'zaro mudofaa qilish to'g'risida tuzilgan edi. Tashkil ko'rinishda bu shartnoma tuzildi, ammo Ka'b ibn Ashrafning ichida gina qudurat hamda adovatning alovi yona boshladi. U maxfiy tadbirlar va til biriktirishlar orqali Nabiy sallallohu alayhi vasallamga qarshilik qila boshladi. Chunonchi tarix kitoblarida qayd etilishicha, Ka'b har yili yahudiy ulamo va shayxlarga ko'p xayriya qilar edi. Biroq Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hijratlaridan so'ng bu kishilar yillik xayriyani olgani unga borishsa, u gaplar mobaynida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni zikr etib, ulardan sizlarning diniy kitobingiz u haqda nima deydi deb so'radi. Ular dedilar, yuzaki qarashda bu kishi bizga va'da berilgan payg'ambardek ko'rinadi. Ka'b bu javobni eshitib nihoyatda xafa bo'lib, ularni malomat qildi va kuzatib qo'ydi. Ularga beradigan xayriyani bermay qo'ydi. Yahudiy ulamolarning tirikchiligi to'xtab qoldi. Shu sababdan ular yana biroz muddatdan so'ng Ka'b oldiga borib, biz belgi nishonlarni tushunishda xatolarga yo'l qo'ygan edik. Biz qaytadan diqqat bilan ko'rdik. Darhaqiqat Muhammad va'da qilingan payg'ambar emas dedilar. Bu javobdan Ka'b o'z maqsad muddaosini topdi. U quvonib, ularga yillik xayriyani berib qo'ydi. Mirzo Bashir Ahmad sohib davom etib yozadi. Mayli bu diniy adovat edi. Biroq bu narsa ham e'tirozga loyiq emas. Kishilar diniy qarshilik qilishadi. Bu hech narsa emas. Bu uchun Ka'bga ayb qo'yib bo'lmaydi. Darhaqiqat Ka'bning dushmanligi xavfli tus oldi. Ayniqsa Badr jangidan so'ng u nihoyatda qattiq fitna fasod ko'targuvchi xatti harakatni ko'rsatdi. Shu sababdan musulmonlar uchun xavfli vaziyat paydo bo'lib qoldi. Badr jangidan oldin Ka'b musulmonlarning bu iymon jo'shqinligi darhaqiqat vaqtinchalik narsadir. Asta-sekin bu kishilar o'zidan tarqalib, ota-bobolari diniga qaytib ketishadi deb o'ylar edi. Biroq Badr jangida musulmonlar kutilmagan muvaffaqiyatga erishdilar va Quraysh kiborlari o'ldirilganda u kishi bu din osongina yo'qoladigan ko'rinmaydi deb tushunib qoldi. Chunonchi Badr jangidan so'ng u kishi tish tirnog'i bilan islomni yo'q qilish va barbod qilishga bel bog'ladi. Uning qalbidagi gina qudurat va hasadning eng birinchi ko'rinishi Badr jangida musulmonlarning g'olib chiqish xabari Madinaga yetganda ko'rindi. Bu xabarni eshitib, u to'liq ishonch bilan bu xabar yolg'on ko'rinadi dedi. Ka'bga bu xabarning rost ekanligi ma'lum bo'lgach, g'azab nafrati yanada alangalandi. U darhol safarga tayyorlanib Makkaga jo'nab ketdi. U yerga borib, o'zining gapga chechanligi hamda she'rlari orqali Quraysh qalblaridagi tutayotgan o'tini alangaga aylantirdi. Ularning qalblarida musulmonlar qoniga qonmaydigan tashnalikni yaratdi. Ularning ko'kraklarini adovat hamda intiqom bilan to'ldirib qo'ydi. Ka'bning gej-gejlashi sabab Quraysh hissiyotlari avj olganda u ularni xona Ka'ba hovlisiga olib bordi hamda Ka'baning pardalarini ularga tutqazib, ulardan islom hamda islom asoschisining yer yuzidan nom nishonlarini o'chirmagunga qadar tinch o'tirmaymiz deb qasamlar ichirdi. Ya'ni u Makka kofirlaridan ahad oldi. Bu baxtsiz kishi Makkada vulqonni paydo qilib boshqa arab qabilalariga yuzlandi. U qabila uchrashib musulmonlarga qarshi ularni alangalatdi. So'ngra Madinaga qaytib kelgach,
musulmon ayollarga nisbatan hissiyotni qo'zg'aydigan she'rlarida yaramas hamda fahish so'zlar bilan musulmon ayollarni tilga oldi. Hattoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oilasidagi ayollarni ham o'zining yaramas she'rlarida nishonga olishdan voz kechmadi va mamlakat bo'ylab bu she'rlarini tarqatdi. Bu barcha narsalardan tashqari u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qatl etish uchun ziyofat bahonasi bilan chaqirib, ozgina yahudiy yigitlar orqali u zot sallallohu alayhi vasallamni qatl etish rejasini tuzgan edi. Biroq Alloh taolaning fazl marhamati bilan o'z vaqtida xabar bo'ldi va uning rejasi chipakka chiqdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinaga tashrif buyurganlaridan so'ng Madinaliklar bilan tuzgan xalqaro shartnoma bo'yicha mamlakatning yetakchisi hamda oliy rahbari edilar. Ahvol shu darajaga yetganda va Ka'bga qarshi ahadbuzarlik, isyon, jangga chorlash, fitna fasodni qo'zg'ash, fahish gaplarni gapirish hamda qatl etish rejasi isbotlanganda u zot sallallohu alayhi vasallam Ka'b ibn Ashraf o'z qilmishlari sabab qatl etilishga loyiqdir deb qaror chiqardilar. U zot sallallohu alayhi vasallam o'zlarining ba'zi sahobalariga u qatl etilsin deb marhamat qildilar. Ammo Ka'bning fitna fasodlari sabab Madinada vaziyat shunaqa ediki, agar uni qatl etish uchun rasmiy e'lon bildirilganda Madinada xavfli fuqarolik urushi boshlanishi ehtimoli bor edi. Bu urushda juda ko'p qon to'kilishi mumkin edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam esa qo'llaridan kelgancha qurbonlik qilib ushbu fuqarolik urushini to'xtatmoqchi edilar hamda jangni xohlamasdilar. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ka'b ochiqchasiga qatl etilmasin deb bu topshiriqni Aws qabilasining bir ixlosli sahobasi Muhammad ibn Maslamaga topshirib, ta'kidlab shunday dedilar: qanaqa yo'l yo'riq tutsangiz ham Aws qabilasining sardori Sa'd ibn Muoz bilan maslahatlashib qiling. Muhammad ibn Maslama: "Ya Rasululloh, ovoza qilmay jimgina qatl etish uchun qandaydir bahona qilishga to'g'ri keladi, toki uning yordamida Ka'b uyidan chiqarilib qatl etilsin" dedi. U zot sallallohu alayhi vasallam sukut saqlab turdilar. So'ngra xo'p dedilar. Chunonchi Muhammad ibn Maslama Hazrat Sa'd ibn Muozning maslahati bilan Abu Nayla hamda 2-3 sahobani o'ziga hamroh qilib Ka'b uyiga yetib borishdi. Ka'bni uyidan chaqirib, "Bizni xoyamiz, ya'ni Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizdan xayriya so'raydi, biroq qurbimiz yetmaydi. Siz bizga mehribonlik ko'rsatib biroz qarz bera olasizmi?" dedilar. Ka'b bu gapni eshitib quvonib ichiga sig'may qoldi. U Xudoga qasamki, yaqin orada sizlar bu kishidan bezib uni tark etib qo'yasizlar dedi. Shunda Muhammad ibn Maslama javoban shunday dedi: "Biz esa Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ergashib bo'ldik. Biz endi bu jamoat qanaqa ahvolga uchraydi deb kutmoqdamiz. Siz ayting, qarz berasizmi yoki yo'qmi?" Ka'b dedi: "Ha, beraman. Ammo biror narsani garobga qo'ying." Muhammad ibn Maslama nimani garobga qo'yaylik deb so'radi. U baxtsiz kishi: "O'z ayollaringizni garobga qo'yinglar" dedi. Muhammad ibn Maslama o'z g'azabini bosib: "Biz sizdek kishiga o'z ayollarimizni garobga qo'ya olmaymiz. Biz sizga ishonmaymiz" dedi. Ka'b dedi: "Unda o'z o'g'illaringizni garobga qo'yinglar." Muhammad ibn Maslama javoban dedi: "Bu ham mumkin emas. Biz o'g'illarimizni sizga garobga qo'yib, barcha arabning la'nat malomatini o'z boshimizga ola olmaymiz. Biroq agar siz mehribonlik qilsangiz, biz o'z qurollarimizni garobga qo'yamiz." Ka'b bunga ma'qul bo'ldi. Muhammad ibn Maslama va uning sheriklari kechasi kelishga va'da berib qaytib ketishdi. Endi bu guruh qorong'i tushganda o'z qurollarini Ka'b uyiga olib borishdi
Ular Ka'bni uyidan chiqarib, ushlab o'ldirib qo'ydilar. Uni qatl etish paytida Zayd o'z kishilari qilichadan jarohatlangan edi. Ka'bni qatl etgach, ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, u zot sallallohu alayhi vasallamga bu qatl to'g'risida xabar berdilar. Ka'bning qatl etilishi xabari Madinada tarqalganda shaharda sarosiymalik paydo bo'ldi. Yahudiylar qattiq g'azablandilar. Keyingi kuni ertalab Yahudiylarning bir guruhi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lib, Sardorimiz Ka'b ibn Ashraf qatl etildi deb shikoyat qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gaplarini eshitib inkor etmadilar. Xabaram yo'q ham demadilar. U sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Sizlar bilasizlarmi? Ka'b qanaqa qilmishlarni qilgan?" So'ngra u zot sallallohu alayhi vasallam ularga qisqacha Ka'bning ahad buzarligi, jangga qo'zg'atishi, fitna fasod solishi, fahosh gaplar gapirishi hamda qatl etish rejasini tuzishi va hokazo qilmishlarini eslatdilar. Shunda bu kishilar qo'rqib, indamay qoldilar. G'azablari pasayib ketdi. Ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gaplari rost hamda jazoning to'g'ri ekanligini bilib oldilar. Shundan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga: "Hech bo'lmasa, sizlar kelgusida tinchlik, omonlik bilan yashanglar. Adovat hamda fitna fasod urug'ini sochmanglar" dedilar. Chunonchi Yahudiylarning roziligi bilan kelajak uchun yangi ahdnoma tuzildi. Yahudiylar musulmonlar bilan tinch omon yashash va fitna fasod yo'llaridan saqlanishga yangidan va'da berdilar. Bu ahdnoma Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhuga topshirildi. Tarixda shundan so'ng Yahudiylar tomonidan Ka'b ibn Ashrafning qatl etilishini zikr qilib, musulmonlarga ayb qo'yganlari hech yozilmagan. Zero ular Ka'b o'z qilmishlari bois jazosini olgan deb qalblari his etar edi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib bu haqda yana davom etib deydilar: "G'arblik tarixchilar keyinchalik shunday e'tiroz bildirishadi: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nohaq qatl etilganlar. Zero Ka'b ibn Ashraf muntazam ravishda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan tinchlik ahadini tuzgan edi. Musulmonlarga qarshi qandaydir chora tadbir ko'rish bir yoqda tursin, u tashqi dushmanlarga qarshi ham musulmonlarga yordam berish hamda musulmonlar bilan do'stona aloqa o'rnatishga ahd qilgan edi." Bu kishi ahdnomada shu narsani tan olgan ediki, Madinada bir demokratik hukumat o'rnatilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uning prezidenti bo'ladilar va har qanday nizolarda u zot sallallohu alayhi vasallamning qarorlarini barchalari qabul qilishadi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yana davom etib yozadilar: "Tarixdan shu narsa isbotlanadiki, ushbu shartnoma asosida Yahudiylar o'z nizolarini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlarida taqdim etardilar va u zot sallallohu alayhi vasallam qaror chiqarardilar. Bu sharoitlarga qaramay Ka'b barcha shartnomani chetga surib qo'ydi. U bu ishni qilish bilan faqat musulmonlarga sotqinlik qilmay, darhaqiqat hukumatga nisbatan sotqinlik qildi. Zero payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hukumat rahbari edilar. U esa Madinada fitna fasod urug'ini sepdi. U mamlakatda jang alovini yoqishga harakat qildi. Musulmonlarga qarshi arab qabilalarini ayoqqa turg'izdi. Musulmon ayollarga nisbatan o'zining jo'shqinlantiruvchi she'rlarida masxara ham qildi. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qatl etish rejalarini tuzdi. Bu barcha ishlar shunday ediki, oldindan to'rt tomonlama qiyinchiliklarga mubtalo bo'lgan musulmonlar uchun og'ir ahvol yuzaga chiqarildi. Shuning uchun Ka'bning jinoiy ishi ko'pgina jinoiy ishlarning yig'indisi edi. Bu ishlarga qarshi jazo choralarini ko'rish zarur edi. Chunonchi jazo choralari ko'rildi. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib yana davom etib deydilar:
bugungi rivojlangan davlatlarda isyon, ahadbuzarlik, odamlarni jangga undash va qatl etish rejalarini tuzgan jinoyatchilarga o'lim jazosi beriladi. Shunday ekan, unda nima uchun e'tiroz qilinadi? Bu yerda ikkinchi savol qatl etish yo'l yo'rig'i to'g'risidadir. Ya'ni nega uni tun payti indamay qatl etishgan? Hazrat Mirzo Bashir Ahmad sohib deydilar, shu narsani esda tutish kerakki, Arabistonda u payt muntazam hukumat yo'q edi. Bir yetakchini tayinlab olgan edilar, faqat uning qarorini qat'iy deb bilmas edilar. Har bir kishi va har bir qabila agar ular o'z qarorlarini chiqarmoqchi bo'lsalar, ular erkin edilar. Ijtimoiy qarorlar uchun ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelar edilar. Agar qabilalar qarorlarni o'zlari chiqarmoqchi bo'lsalar, chiqarar edilar. Shunday vaziyatda Ka'bga qarshi ish ko'rib, qatl etishga buyurish uchun muntazam sud yo'q edi. Yahudiylar oldida u haqda shikoyat qilinganda, ular o'zlari musulmonlarga nisbatan sotqinlik qilib bo'lgan edilar. Ular ham kun sayin fitna fasodlarni chiqarib turardilar. Shuning uchun bu masalani Yahudiylar oldiga olib borish savoli ham tug'ilmaydi. Salim hamda G'atfon qabilalaridan yordam tilansa, ular ham o'tgan bir necha oy ichida 3-4 marotaba Madinaga hujum qilishga tayyorgarlik ko'rgan edilar. Bu qabilalar ham ularniki edi. Ko'rinib turibdiki, ulardan adolat qutilishi ham qiyin edi. U paytdagi ahvolga fikr yuritib nazar tashlasangiz, so'ngra o'ylanib ko'ringki, bir kishining odamlarni qo'zg'ashi, jangga undashi, fitna fasod solish va odamlarni qatl etish rejalarini tuzishi bois uning hayotligini o'zlari uchun hamda mamlakat tinchligi uchun xavf-xatar deb bilib, hamda o'zini muhofaza qilgan holda fursat topilganda uni qatl etishdan tashqari musulmonlar uchun boshqa qanaqa yo'l bor edi? Bir fitnachi hamda jinoyatchi kishini qatl etish tinchliksevar fuqarolarning jonlarini xatarga solish hamda mamlakat tinchligini buzishga qaraganda yaxshiroqdir. Alloh taolo ham fitna fasod qatldan kattaroqdir deb marhamat qilgan. Nima bo'lganda ham hijratdan so'ng musulmonlar va yahudiylar o'rtasida bo'lgan shartnoma asosida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning maqom martabalari bir oddiy fuqaroniki emas edi, balki u zot sallallohu alayhi vasallam Madinada demokratik hukumat o'rnatilgandan so'ng bu demokratik mamlakatning prezidenti etib tayinlangan edilar. U zot sallallohu alayhi vasallamga barcha nizolar hamda siyosiy ishlarda u zot to'g'ri deb bilgan qaror chiqarishga ixtiyor berilgan edi. Demak, agar u zot sallallohu alayhi vasallam mamlakatning tinchligi uchun Ka'bning fitnasi bois uni qatlga loyiq deb qaror chiqargan bo'lsalar, bu g'ayritabiiy narsa emas edi. Shuning uchun 1300 yildan so'ng islomga e'tiroz bildiruvchilarning bu e'tirozi umuman noo'rin e'tirozdir. Zero u payt yahudiylar u zot sallallohu alayhi vasallamning gaplarini eshitib hech e'tiroz bildirmaganlar. Undan so'ng ham bir uzoq muddat ular e'tiroz bildirmaganlar. Qisqasi, voqea tafsilotlari ana shu edi. Hazrat Zayd zikr etilayotgan edi. U ham uni qatl etish uchun yuborilgan guruh tarkibida edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yoki islomga ekstremizm sifatida qo'yiladigan barcha ayblar noto'g'ridir. U kishi jazolanishga haqli edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam esa buni hukumat boshlig'i sifatida jazolaganlar. Men bugun shu voqealar bilan bu xutbani yakunlayman. Alloh taolo islomni doimo bugungi fitnalardan saqlab tursin. Musulmonlarning bugungi ahvoli ham xuddi ana shunday. Musulmonlar tarixdan saboq olishlariga qaramay, o'zlari fitnalarga mubtalodirlar. Yana ular mamlakatlar ichida ham va musulmon mamlakatlar o'zlari ham fitnalar sababchisi bo'lmoqdalar. Alloh taolo islomni
bu fitnalardan saqlasin. Alloh taolo ularga islomni qaytadan tiriltirish uchun kelgan hidoyatchini qabul qilishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.